assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari bu videoda siz kundalik hayotimizda eng ko'p ishlatiladigan gaplar va eng kerakli so'zlarni bilib olasiz agar siz bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'ling chunki biz aynan siz uchun eng kerakli video darslarni chiqaramiz agar ushbu videoga bitta layk like bosib qo'ysangiz bizning videolarimizni siz kabi rus tilini o'rganishni xohlovchi insonlar ham ko'rishiga sababchi bo'lasiz biz barcha darslarni siz obunachilarimiz uchun chiqaramiz agar siz har kuni video chiqarishimizni xohlasangiz muhokamaga o'z fikringizni hech bo'lmasa plus minus nuqta belgilarini qoldiring chunki muhokamalar va layklar biz uchun motivatsiya manbai hisoblanadi va biz olg'a intilishda davom etamiz demak layk tugmasini bosing va muhokamaga o'z fikringizni qoldiring biz esa bugungi darsimizni boshlaymiz как мило как мило bu gapni biz odatda bizning ko'zimizga juda ham chiroyli bo'lgan va yoki yoqimli bo'lgan predmet narsalarni ko'rganda ishlatamiz Как мило, канде йокмли. Ты купил эти цветы для меня? Как мило. Ты купил эти цветы для меня? Как мило. Бугулярный сен очень харит Канды Канде йокмли. Дай пять. Дай пять, бешташля. Мы сделали это. Дай пять. Мы сделали это. Дай пять. Быз буна удалядик, бешташля. А как же? А как же? bu gapimizni biz albatta ma'nosida ishlatishimiz mumkin тебе понравился фильм тебе понравился фильм senga film yoqdimi а как же а как же albatta ma'nosida ты знаешь Йоки, вы знаете? Ты знаешь? Йоки, вы знаете? Сен, блясанма? Йоки, сыс, блясазма, деп япома, давам и торшем из Ты знаешь? Давай сходим в ресторан. ты знаешь давай сходим в ресторан bilasanmi kel restoranga borib kelamiz круто круто Зур ajoyib yaxshi ma'nolarni bildiruvchi so'z ты выучил китайский и арабский круто ты выучила китайский и арабский круто sen xitoy va араб tilini yod oldingmi ajoyib хорош хорош bo'ldi yetar bas ma'nolarida ishlatiladi хорош Все, хорош, я устала. Пошли домой. Все, хорош, я устала. Пошли домой. Бульде, гитар, менчарчадом. Кит юге. Можешь говорить. Можешь говорить. Я про Ласанма. bu gapni biz bizning tinglovchimiz juda ham odam ko'p joyda bo'lganida yoki e, ishxonasida doim uni mijozlari yonida bo'lganida band kishiga qo'ng'iroq qilgan vaqtimiz so'rashimiz mumkin можешь говорить gapira olasanmi yoki можете говорить agar siz desak unda sh va yumshatish belgisi ishlatilmay uni o'rniga te qo'shimchasi qo'yiladi Шунда гяпра ола сызмы маносыге иге Привет! Можешь говорить? Привет! Можешь говорить? Салом! Гяплэш санма? Серьезно? Серьезно? Джиддима? Ростанма? demak bu gapni biz biron bir ma'lumot hay bizni hayratda qoluvchi ma'lumot eshitganimizda qayta so'rashimiz mumkin jiddiymi rostdanmi ты переезжаешь в австралию серьезно ты переезжаешь в австралию серьезно sen avstraliyaga ko'chib ketyapsanmi rostdanmi kayf kayf bu so'zimiz maza ma'nosini anglatadi biror bir xursandchilikdan aytiladi вот это веселье кайф вот это веселье. кайф Мана бу xursandchilik Маза. Отлично. Отлично. Аджойеп. Я купила два билета в театр на вечер. Я купила два билета в театр на вечер. Мен кечке театр я икте харит кылдым.

Ты принес яблоки, молоко и мясо. Это все? Ты принес яблоки, молоко и мясо. Это все? Син-ол-малар, сут, вагушт, олип Хамас-шума. Это все, что ты можешь сказать? Это все, что ты можешь сказать? Синайт Малчу Бульнарина Барчас Шума. Я не бошка Гяпин Йохма Не советую. Не советую. Маслахат Бермайман. Хочешь меня обмануть? Не советую. Хочешь меня обмануть? Не советую. Минальда Мохчумсан. Маслахат Бермайман. Это секрет? Это секрет? Бу Сырма. Тебя повысили или это секрет? Тебя повысили или это секрет? Сина Мансабини кутарштима, йоки бу сырма. Это личное. Это личное. БУ ШАХСИ, МАЛУМОТ. Я не собираюсь отвечать на этот вопрос. Это личное. Я не собираюсь отвечать на этот вопрос. Это личное. МИН БУ САВОЛЬКИ ЧАВО БИРМОХЧИ ИМАСМАН. БУ ШАХСИ САВОЛЬ. здорово здорово ajoyib zo'r ma'nosida urg'u birinchi o harfiga tushadi agar biz mana shu urg'uni oxirgi o harfiga tashlasak ya'ni zdorova desak ya'ni ikkinchi ga zdorova desak biz so'rashgan bo'lamiz salomlashgan bo'lamiz shuning uchun Адже маносике иге если и будешь учун, без органа тур кирай. Здорово, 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 здорово. Мы летим в Лос-Анджелес. Здорово. Мы летим в Лос-Анджелес. Здорово. Без лос анджелеске учащимся. Адже Мне повезло. Мне повезло. Меня омад клюб бохта. Мин маносида. Ты поступил в университет без экзаменов? Ты поступила в университет без экзаменов? sen universitetga imtihonsiz kirdingmi мне повезло мне повезло menga omad kulib boqdi я за ya za bu gapimizni ma'nosi men qo'shilaman men roziman men ma'qullayman yoki xo'p ma'nolariga ega aytaylik biz biror majlisda o'tiribmiz o'sha majlisda ikkita savolni yechimi ko'rilib chiqdi bir necha xil yechimi siz biron bir ma'lum kishining yechimini ma'qullayapsiz va aytasiz ya za men mana shu kishiga qo'shilaman yoki misol tariqasida давай выпьем водки давай выпьем водки кел aroq ichamiz Я за. Я за. Хоп, Маноседа. Не обращай внимания. Не обращай внимания. Итбор Бирма. Я, кажется, сказала что-то не то. Я, кажется, сказала что-то не то. Мен Намана Дернотура Айтабкуидом Шикилли Не обращай внимания Не обращай внимания Итбор Берма Вперед Вперед Олга Бошла маносида. хочешь это попробовать хочешь это попробовать buni qilib ko'rmoqchimisan yoki buni tatib ko'rmoqchimisan ma'nolarida вперед olg'a а я при чем а я при чем meni nima aloqam bor мне нужны деньги мне нужны деньги menga pul kerak deb kimdir bizga aytyapti Биз shunda javob беришимиз mumkin а я причём? а я причём? чем нима алоқам бор? Яни, ya'ni пул pul kerak бу bu yerda нима алоқам бор bor замолчи заткнись замолчи заткнись Купол munosabat hisoblanib jim bo'l og'zingni yop o'chir ma'nosida ishlatiladi замолчи я не хочу тебя слушать Замолчи, я не хочу тебя слушать. Учер, Минсина Ишким Кильмаяпта. Так вышло. Так вышло. shunaqa bo'ldi da ma'nosida bu gapimiz biror bir noxush hodisa bo'lganda ham ishimiz yurishmaganda ham yoki ishimiz juda ham yurishib omadimiz kulib boqqanda ham ishlatiladi я не виновата так вышло я не виновата так вышло men aybdor emasman shunaqa bo'lib qoldida

sog' salomat bo'ling biz rus tilini onlayn o'rgatishni boshladik bizning kurslarimiz orqali siz rus tilida gapirishni ha aynan gapirishni o'rganishingiz mumkin ya'ni biz sizga rus tili grammatikasiga chuqurlashmagan holda rus tilida to'g'ri va ravon gapirish yo'llarini metodikalarini o'rgatamiz agar siz kunduzi yoki kechasi ishlasangiz darslarga ulgurmayman deb o'ylashga shoshilmang chunki bizda darslar kunning besh xil vaqtida qo'yilgan darslarimiz zoom dasturi orqali o'tiladi siz bizning darslarimizga qatnashmoqchi bo'lsangiz quyidagi raqamga telegram va whatsapp orqali aloqaga chiqing va guruhlarimizga yoziling